Assalomu alaykum, adasi yaxshi keldingizmi ishdan? Sendan yog' hidi kelyapti. Bir eri kutib olishni ham bilmaysan. Yo'qol ko'zimdan nariqqa. Xo'p bo'ladi. Menga qara o'g'iltoy, kecha kafedan begona qiz bilan chiqqaningni ko'rdim. Qattiq qalan qasan qizdagi pul sarflaguncha uydagi xotiningga pul sarfla. Bunaqa yurganingni ikkinchi ko'rmay. Obada. Rostdan ham xotinimga pul berib ko'ring-chi, nima qilarki? O xotin, bakki. Hozir adasi. Labbi. Men 100 dollar senga, o'zing ishlat. Voy, rahmat adasi. Tinchlikmi? Kimni tug'ilgan kuni bugun? Assalomu alaykum adasi. Hech kimni tug'ilgan kun emas, ishdan charchamay keldingizmi? Ayo, ochilib ketsanmi xotin? Sana xushbo'y hidlar kelyapti. Siz yoqtirgan tort pishirib qo'ydim. Qattan shuncha harakatga pul olding-a? Kecha o'zingiz pul berdingiz-ku, adasi ishlatgan deb. Malades xotin. Bo'lmasa-chi bugun senga 100 emas, 200 dollar beraman. O'zing ishla. Voy, rahmat adasi. Voy, bugun jang kechagidan ham boshqacha-yu, tabakkali, shashlik, xo'l mevali, shirinliklar. Ochilib ketsanmi xotin? Yenga ko'nya oldingmi? Buni siri nimada? Adasi, siz menga pul beryapsiz-ku, o'zingiz ishlat deb shunga ko'nyaklar oldim, atirlar oldim. Yoqdimi sizga dasturxon? Xotin, senga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana pochkasi, o'zing ishlat malades. Adasi, hammasi menga rahmat adasi. O'zi oldin yurgan ekanman-da, qalang'i qasangalarga pul sarflab, o'zi pulni xotinga sarflash kerak ekan.